haydovchilik guvohnomasiga o'qib Bekmurodov Tursunpo'lat qahramon o'g'li birinchisini o'zida 30 aprelda imtihon markazidagi barcha imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirdilar. Ushbu o'quvchimiz barcha darslarga qatnashganlari va o'zlari yo'l harakat qoidalarini mukammal o'rganganlari uchun qo'rqmasdan mana yagona namunali guvohnomaga 5 a'lo baho qo'yib bergan edim. Bugun mana haydovchilik guvohnomasini olib keltirib, shu qo'yilgan bahoni oqladilar deb o'ylayman. Assalomu alaykum hammaga guruhdoshlarim, kelgusida avtobus kursida o'qiydigan bo'lajak haydovchilar. Men birinchi navbatda ustozimga rahmat aytaman, chunki bu yerga kelganimda men hech nimani deyarli bilmas edim. Bilaman deb o'ylagan narsalarim ham aslida o'zi boshqacha. Bu yerda 4.5 oy mobaynida o'qidim. Xohlasa sabrimiz natijasi bo'ldi. Hamma imtihonlarni vaqtida topshirib, ustoz aytgan vazifalarni, testlarni vaqtida ishlab, darsdagi vaqtida kelganimiz mana o'zini samarasini berdi. Avtobesdagi hamma o'qituvchilarga, Vajinadan mana sabr bilan o'qitgan Mahmudjon akaga hammaga rahmat aytaman. Buni haydovchilik guvohnomasida butun mana shu avtobes o'quv markaziga xizmat qiladigan hammani hissasi bor. Kim ko'chib turgan bo'lsa, qo'rqib turgan bo'lsa, mana o'tolarmikinman deb o'ylagan bo'lsa, mana xuddi shuni o'ylaganman. Kelinglar, qo'rqmanglar. Avtobus school maktabida o'qinglar. Ustoz aytgan hamma vazifalarni bajaringlar. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Avtomobilni xavfsiz boshqarish, madaniyatli haydovchi bo'lish bu avtomaktabni to'g'ri tanlashdan boshlanadi.